3 yoshdan 7 yoshgacha bolalarda ko'pincha burundan nafas olish qiyinligi bezovta qiladi va aynan shu bolalarda manqalik, og'zini ochib yotish, xurrak otish kabi shikoyatlar ham bo'ladi. Bu bemorlarni biz tekshirganimizda ko'pida burun halqum burtagi kattalashib ketgan bo'ladi, ya'ni adenoid bo'ladi va biz ota-onalarga adenoidni oldirish kerak, operatsiya qilib oldirish kerak deganimizda ko'pchiliklar ikkilanib qolishi mumkin. Ya'ni bolam hali yosh bo'lsa, 3 yosh bo'lsa, tiq tegdirmagan ma'qulmi? Operatsiya qildirmasak nima bo'ladi? Yoki bo'lmasa u surib ketarkan-ku, yoki bo'lmasa uydagilar qo'yishmadi degan so'zlarni aytishadi. Shu prolog davomida adenoidni vaqtida oldirish kerakligi to'g'risida 5ta sababni keltirib o'taman. Agar sizda va yaqinlaringizda lor kasalliklaridan muammo bo'lsa yoki operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga yozilishingiz mumkin. 12 yillik tajribam davomida juda ko'p bemorlarga lor kasalliklarida xalos bo'lishga yordam berganman va inshaalloh sizga ham yordam berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Demak, adenoidni oldirishga birinchi sabablardan biri bu bosh miya va to'qimalarga kislorod yetib borishining kamayishi. Biz burun orqali nafas olamiz va burun orqali nafas olganimizdan keyin kislorod o'pkagacha yetib boradi. Bu o'pkada qon tomirlarga so'riladi va qon tomirlar orqali butun organizmga, xususan miyaga ham boradi. Endi burunda o'ziga xos havo qatlamiga qarshilik vujudga keladi va bu qarshilik natijasida burunda bosim paydo bo'ladi va bu bosim orqali kislorod o'pkagacha yetib boradi. Endi tasavvur qiling, bola burundan yaxshi nafas olmaydi. Burundan yaxshi nafas olmagandan keyin og'izdan nafas olishga majbur bo'ladi. Og'izda bu yetarlicha bosim paydo bo'lmaydi. Shuning uchun olgan kislorod o'pkagacha chuqur-chuqurlargacha yetib bormaydi va buning natijasida qonda kislorod miqdori kamayib ketadi va shuning uchun to'qimalarda kislorod yetishmovchiligi vujudga keladi. Qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, biz ovqat yeymiz va shu nafas olgan kislorod orqali ovqatni yoqamiz va hosil bo'lgan energiyada yashaymiz. Endi tasavvur qiling, kislorod yetishmovchiligi bo'lsa to'qimalarda bu oraliq mahsulotlar paydo bo'ladi. Va bolada bu zaharli moddalar bo'lgani uchun bolada har xil o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Misol uchun injiqlik, ish qobiliyatini pasayishi, aqliy va jismoniy rivojlanishda orqada qolish, xotira pasayishi va hokazolar. Ayrim bemorlarda kislorod tanqisligi vujudga kelishi natijasida enurez, ya'ni kechqurun siydik tutolmaslik paydo bo'lishi mumkin. Ikkinchi sabab bu pastki nafas yo'llarining tez-tez shamollashi. Buni kuzatib qarasak, ayrim bolalar boshqa bolalarga nisbatan tez-tez shamollaydi. Ya'ni tez-tez tomoq og'riydi, tez-tez yutaladi yoki tez-tez bronxit yoki pnevmoniya bo'lishi mumkin. Nima uchun? Burun tashqi muhitdan keladigan havoni birinchi navbatdan isitadi, namlaydi va tozalaydi va keyingi bosqichga tayyor holatda o'tkazib beradi. Ya'ni pastki nafas yo'llariga tayyorlangan havo o'tadi. Shuning uchun ularga ta'sir qilmaydi. Endi tasavvur qiling, burundan bola yaxshi nafas olmaydi va og'iz orqali nafas olishga majbur bo'ladi. Og'iz bu funksiyalarni hech qaysini bajarmaydi. Ya'ni og'izdan nafas oladigan bolalarda tayyor bo'lmagan havo pastki nafas yo'llariga o'tadi va shuni hisobiga pastki nafas yo'llarini tez-tez ta'sirlanishi yoki uzoq vaqt ta'sirlanishi natijasida patologiya kelib chiqadi. Shuning uchun burundan yaxshi nafas olmaydigan bolalarda, ya'ni adenoidi bor bemorlarda tez-tez tomoq og'riydi, tez-tez shamollaydi va keyinchalik katta bo'lganda ham surunkali bronxit, pnevmoniya kasal bo'lish ehtimolligi bo'ladi. Adenoidni oldirishga uchinchi sabab bu yuz yax skeletini o'zgarish. Ya'ni adenoidi bor bemorlarda, bolalarda vaqt o'tib yuz yax skeleti o'zgarib ketadi. Nima bo'lishi mumkin? Birinchi navbatda yuqori jag'da tanglaydi yuqoriga ko'tarilish. Buning natijasida tishlar qatori o'zgaradi, ya'ni bir-birini ustiga chiqib ketadi va yuqori jag'da tishlar qatori tor holatda, ya'ni tanglay yuqoriga ko'tarilish hisobiga tor bo'lib qoladi. Priks o'zgaradi. Va ayrim bemorlarda pastki jag'ni holati, ya'ni pastki jag' oldinga chiqib ketish yoki pastki jag' orqaga chiqib ketish holatlari vujudga kelishi mumkin. Ya'ni bola o'sish davrida quruq holatga kelib qoladi. Kuzatgan bo'lsangiz, juda ko'p bemorlar mana bir ikkit qo'ydirib yuradi. Shular yoshligida
adenoidi bo'ladi va shuni adenoidni oldirmaganligi hisobiga burunning yaxshi nafas olmasligi hisobiga tishlar qatorini o'zgarib ketishi, ya'ni prekusning o'zgarishi kuzatiladi. Prekus ma'lumot uchun aytmoqchiman, bu yuqori va pastki tishlar qatorini bir-biriga nisbatan joylashishi. Normalda yuqori tishlar pastki tishlarni 3dan 1 qismini qoplab turishi kerak bo'ladi. Agar bular bir-biriga tegib tursa to'g'ri yoki oldinga orqaga chiqib ketsa yoki tishlar qatori o'zgargan bo'lsa, bu prekus o'zgargan bo'ladi. Adenoidni oldirishga 4-chi sabab bu quloqdagi o'zgarishlar. Ya'ni adenoid katta bemorlarda quloqda o'zgarishlar paydo bo'ladi. Bular nimada bo'lishi mumkin? Boshida eshitishni pasayish, ya'ni bolaga murojaat qilganingizda a deyishi mumkin. Keyinchalik bir-bir og'rib qolish, ya'ni quloqda og'riqlar paydo bo'lish. Keyinchalik eshitishni doimiy pasayishiga olib kelishi mumkin. Yoki bo'lmasa quloqda nog'ora pardani teshilishiga olib kelishi mumkin. Bu qanday vujudga keladi? Bilamizki, burunda quloq bilan birlashtirib turuvchi turba bor. Bu nay Eustachiy turbasi deyiladi. Adenoid to'qimasi uni yaqinida joylashgan bo'ladi. Agar adenoid kattalashgan bo'lsa yoki shamollash davrida bu turba bekilib qoladi adenoid to'qimasi yordamida va yallig'lanish protsessi burundan quloqqa o'tib ketadi va quloqdagi yiringli jarayonlar rivojlanishiga. Buning natijasida quloqdagi og'riqlar keyin pardani, nog'ora pardani yirtilishiga olib kelishi mumkin. 80-90% yoshligida quloq oqqan bolalarda albatta adenoid to'qimasi kattalashgan bo'ladi. Shuning uchun adenoidni oldirishga 4-chi sabab bu quloqdagi o'zgarishlar bo'lishi. Va nihoyat adenoidni oldirishga 5-chi sabab bu manqalik va talaffuzning buzilishi. Adenoid kattalashgan bemorlarda burun orqasi bekilishi hisobiga bolalarda manqalik, ya'ni burni bilan gapirish kuzatiladi. Bu juda ham xunuk va juda ham bolani qiynaydigan narsa. Undan tashqari, ayniqsa yosh bolalarda talaffuzni o'zgarishi bo'lishi mumkin. Ya'ni adenoid juda katta bemorlarda talaffuz o'zgaradi. Ayrim so'zlarni, harflarni ayta olmasligi mumkin. Va undan tashqari, adenoid katta bemorlarda tangli murtagini kattalashi, bodomcha bezlarini kattalashi ham birga kelishi mumkin. Bu ham talaffuzni o'zgarishiga olib keladi. Shuning uchun logoped tekshirganda, agar talaffuz o'zgarishi bo'lsa, ko'pincha lorga yuboradi. Ya'ni aynan adenoidni bartaraf qilish uchun. Endi operatsiya haqida gaplashadigan bo'lsak, operatsiyani albatta umumiy og'riqsizlantirishda amalga oshirgan maqsad. Ya'ni bola uxlatiladi va bola hech narsani his qilmaydi va operatsiyadan keyin ham ko'pincha bolalar biroz tomog'i og'rib turadi va odatda bezovta bo'lishmaydi. Endi aynan ota-onalarda savol tug'ilishi mumkin. Umumiy og'riqsizlantirish, ya'ni narkozda zarar yo'qmi? Yosh bolaga ham narkoz beriladimi degan savol tug'ilishi mumkin. Bunga qisqa qilib shuni aytishim mumkinki, hozir zamonaviy meditsinada to'g'ri berilgan narkoz deyarli umuman zarari yo'q hisoblanadi. Agar operatsiyada uni his qiladigan narsalarni agar mahalliy og'riqsizlantirishda oladigan bo'lsak, u mahalliy og'riqsizlantirish vaqtidagi his qilgan his tuyg'ulari, qo'rqishlari oldida bu narkoz hech narsa emas. Chunki agar bola mahalliy og'riqsizlantirishda qilinsa, u bola qo'rqib qoladi birinchidan. Ikkinchi, u keyin vrachni oldiga kelmaydigan bo'ladi. Yoki yoshligidan vrachga bormaslik hissi paydo bo'ladi. Ya'ni bu og'riqni bir marta his qilgan, qo'rqqan, shuning uchun umuman bo'lmay qoladi. Shuning uchun men adenoid borasida 100% faqat narkozda qildirishdan tarafdorman. Chunki bola operatsiya vaqtida hech qanaqa og'riqni his qilish kerak emas, hayajonlanish kerak emas, qo'rqish kerak emas. Xirurgga ham bu juda ham qo'l keladi. Chunki bola uxlayotgan bo'lsa, u qimirlamagan, og'riq his qilmayotgan bo'ladi va o'z ishini to'liq oxirigacha bajarish imkoniyati paydo bo'ladi va buning natijasida adenoidni to'liq olib tashlash imkoniyati bo'ladi. Ya'ni operatsiya vaqtida endoskopik qurilmalar, shaver, radio to'lqin, shunga o'xshagan zamonaviy apparatlarni ishlatish imkoni bo'ladi. Ammo mahalliy og'riqsizlantirishda buni hech qaysini amalga oshirib bo'lmaydi. Ko'pincha bolalar qimirlaydi, baqiradi, yig'laydi va shuning hisobiga chala olinadi adenoid va keyinchalik operatsiyadan natija bo'lmaganda, vrachni oldiga kelganda yana o'sibdi, yana kattalashibdi degan gaplar paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu operatsiyani albatta narkozda qildirgan ma'qul. Endi qanday usulda qilgan ma'qul? Qanday usulda qilinishda qat'iy nazar? Shaverda qilinadimi? Radio to'lqinda, lazerda qilinadimi? Albatta endoskopik qurilmalar kontrolda qilish kerak, ya'ni adenoid to'qimasini ko'rib turish kerak
va shunda to'liq olinganligiga ishonch hosil qilinadi va operatsiyaning natijasi albatta yaxshi bo'ladi. Endi xulosa qilib nimani aytishim mumkin? Bu adenoid vegetatsiyasi kasalligi 3 yoshdan 7 yoshgacha bolalarning kasalligi. Ya'ni bu bolalarda uchraydi va bolalarlik vaqtida operatsiya qilinishi kerak bo'ladi. Endi ikkinchi xulosa, bu operatsiya qancha erta qilinsa, yuqorida keltirilgan asoratlar shuncha kam bo'ladi. Adenoidga teginmasa, masalan 60-70% bolalarda 12 yosh, 14 yoshgacha surilib ketishi ham mumkin. Lekin shu surilib ketgunga qadar bu yuqorida ko'rsatilgan asoratlarni berib bo'lgan bo'ladi. Agar siz bolangizda yuqoridagi asoratlarni bo'lishiga rozi bo'lsangiz, unda operatsiya qildirmaslikka izlan mumkin. Lekin yuqoridagi shikoyatlar bo'lish ihtimolligi juda ham yuqori bo'ladi. Keyingisi operatsiyani albatta umumiy og'riqsizlantirishda, ya'ni narkozda qildirish kerak va albatta endoskop kontroli asosida qildirish kerak bo'ladi. Agar sizda va sizning yaqinlaringizda ushbu muammo bo'lsa, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bemalol maslahatimga kelishingiz mumkin. Doimo sog'-salomat bo'ling.